Muhterem teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Ana endi ko'plab muxlislarimizning talab va istaklariga binoan biz dasturimizga mohir dublyaj ustasi, betakror aktrisa Mohira xonim Nurmatovani qarshi olamiz. Va nihoyat assalomu alaykum. Ko'rdik, xushvaqt bo'linglar. Bormisiz, omonmisiz? Bormiz, Xudoga shukr. Bugun siz ko'proq gapirasiz, biz eshitamiz chunki filmlar tomosha qilayotgandaymanda. To'ppa-to'g'ri. To'g'ri-to'g'ri. O'zim yaxshi ko'rgan qahramonlarning ovozi, betakror ovoz, kostyumasi. Sohir ovoz sohibasi. Ayting-chi, tongi nonushta deganda nima xayolingizga keladi va Mohira Nurmatovani dasturxonlarida tongi nonushtada nimalar bo'ladi? Şart. Bilasizmi, mana shu so'z tongi nonushta Mohira Nurmatovaga juda ham yot. Lug'atlarda yo'q. Chunki nonushta qilmayman. Deyarli. Deyarli. Mobodo faqat qahva ichishim mumkin, sutli qahva ichishim mumkin. Olmani yarimini yeyishim mumkin o'sha sutli qahva bilan. Juda ham shirin bo'ladi. Yangilik-ku bu. Qorinda hech narsa yo'q, olma qanday ketadi? Yo, bilasizmi, o'sha sutli qahva bilan yoki meni organizmim o'rganib qolgan, yoqadi. Juda ham to'yimli. Olmani o'zi ham men uchun to'yimli. Endi ertalabdan temir moddasi kerak albatta. Buni ham bir sinovdan o'tkazishimiz kerak ekan. Bugun ertaga olmali pirog keladi. Sutli qahva bilan. Lekin o'sha nonushta yo'q menda. Demak, sizda tushlik va kechki ovqat. Yo'q, tushlik to'g'risini aytsam, sutkasiga bir mahal ovqatlanaman. Sutkasiga bir mahal ovqatlanaman. Qolgan paytlar qahva, sharbat, o'shunaqa choy. Mana choy taklif qilsa, choy ichaman. Qahva taklif ishxonalarda ishlayotganimizda qahva taklif qilsa, qahva. O'z so'ramoqchilar. Lekin as o'tirib, chin ko'ngildan unaqa tushlik payti bo'ldi, endi tushlik qilish kerak ekan degan narsa yo'q. Anvar Azimov joyiga qo'yadilar bu narsani. Endi bu qizni so'ramoqchi edilar, San'atxon, Mohira opa. Nega o'zgarmaysiz? Bir xil ko'rinishda. Voy, mana shu savolni bermoqchi. Savolni javobini o'zlari aytdilar. Yoki bu gendan o'tganmi demoqchi edi. Bilasizmi, nega endi o'zgarganman? Nimaga o'zgarmaganman? O'zgarganman. Hozir balki shunchaki nima deydim, kompliment qilayotgan bo'lishlaringiz mumkin. Yo'q, bu haqiqat. Shunday ovozlarim yo'q, u ham mayli, charpalak deysan, o'laver. Lekin o'zgarmaysiz degan savolni ko'pchilik beradi. Bunga doim hazil, ba'zan chin desam ham to'g'ri bo'ladi. Bitta javobim bor. Kechqurun tinch uxlayman. Vijdonim qiynalmaydi. Tinch uxlash uchun vijdoningiz toza. Qarang. Haligi tushlaringiz-chi, tushlaringiz. Pul sanayman faqat. Bilasizmi, tinch uxlash uchun vijdon tinch bo'lishi kerak. Ana shundagina odam tinch uxlaydi. Boshqa hech qanaqangi harakat besamar. Xo'sh, Mohira Nurmatovani bolalik yillarga qaytsak. Qanday bolalik bo'lgan? Shunaqangi sho'x shaddod bo'lganmisiz o'sha davrda? San'atkorlar oilasida tug'ilganmisiz yoki yo'q? Endi yo'q. Biz oilamizda san'atkorlar bo'lmagan. Bitta men chiqdim. Lekin kichkinaligimdan juda ham san'atga qiziqqanman. Fizkultura o'qituvchimiz koptok olib chiqib, qizlarga voleybol koptokini topshirardi. O'g'il bolalarga futbol koptokini topshirardi. Lekin biz qizlar baribir o'sha voleybol koptokida futbol o'ynaganimiz esimda. Bo'lardi. Tasavvur qilyapman hozir. O'z qayerda tug'ilgansiz? Xorazm. Xorazm viloyati Urganch tumanida tug'ilganmisiz? Ava. Jallımısınız? Ava, siz jallımısınız. Yaxşı yüksələm. Qoyil. Aferin. Mohira opa, haqiqiy ijodkor avvalo o'zining ijrolariga baho bera oladigan, ishidan ko'ngli to'lmay tanqid qila oladigan inson hisoblanadi. Nazarimda siz xuddi shunday insonsiz va shunday ijodkorsiz. Masalan, Charxpalak teleserialining 2-chi faslida sizni ko'rdik. Birinchisida Elmira Rahimjonova ijro etdi. U ham o'ziga xos ijro bo'ldi, sizniki ham o'zingizga xos. Shu roldan o'zingizni ko'nglingiz to'ldimi? Charxpalak serialining 1-chi fasli juda ham muvaffaqiyat bilan namoyish etilgan. Juda ham yaxshi kutib olishgan tomoshabinlar. Lekin ayrim sabablarga ko'ra Elmira Rahimjonova u serialda suratga tushmaganlar keyin. Keyin meni taklif qilishdi. Menga aytishdiki, xuddi o'sha birinchisiga o'xshatib o'ynash kerak. Men aytdim, yo'q. O'zimni mahoratimdan bormi, yo'qmi, o'zim o'sha qahramonni his qilib shunaqa qilib o'ynayman, birovga o'xshashga harakat qilmayman deb javob berdim. Lekin ko'pchilikka manzur bo'lmagani bu bor narsa. Siz ijroyingizmi? Ha, albatta, qabul qilish qiyin bo'ladi-ku. Endi birinchi o'rganib qolganda. Albatta. Ana o'sha paytda nimagadir to'g'risini aytsam, o'xshamapsiz deyishsa biroz xursand bo'lardim.
Çünkü men o'xshamaslikka harakatga bo'ynadim ko'p. To'g'ri. Shuning uchun ham o'xshata o'xshamapti deyshsa xursand bo'laman. Demak, o'zimning yo'nalishim bor ekan deb. Lekin juda ham ko'pchilikka manzur bo'lgani ham bor, haqiqatan. Bor. Mohira opa, siz o'sha ijodingizni kuzatadigan bo'lsak, siz asosan O'zbek kino Milliy agentligi tomonidan olinadigan filmlarda suratga tushar ekansiz. Davlat filmlarida. Ko'proq shunaqa bo'lgan. Nega xususiy filmlarda deyarli ko'rim yo'qsiz hamda? Taklif bo'lmaydimi yoki o'zingiz xohlamaysizmi? To'g'risini aytsam o'zim xohlamayman. Chunki bo'lgan hozir filmi nomi esimda yo'q. Gonorar yaxshi bo'lsa ham. Gonorar yaxshi bo'lar ekanmi? Endi gonorar yaxshi ekan deb juda ham bir sayoz serial ana ssenariyda sayoz rol o'ynasham noto'g'ri. Bo'lgan bitta-ikkita filmlar bo'lgan, xususiy filmlar. O'shani ishonasizmi hatto hozir uncha nomini ham bilmayman, nima edi? Yo'qmagan. Ana o'shalarni ko'rib ikkinchi tushmayman xususiy filmlarda deganman va shu o'rnashib qolgan. Prinsipimda turdim. Doim chaqirishsa so'rayman, qanaqa kino, kim rejissyor, kim partnyorim, ssenariy doim shuni so'raganman. To'g'ri kelmasa, to'g'ri kelmasa tushmaganman. A ba'zan bilasizmi nima deyishgan? Ssenariy yaxshi bo'lgan, rol ham yaxshi. İqtisodiy tarafiga o'taylik desam, voy, bu qanaqasi deyishgan. Siz ham so'raysizmi opa? Oxir bu siz bu deyishganiga tushmaganman. Mana shu sababli tushmaganman. Oxir opa, meni ham bola chaqam bor, uy joyim bor, o'zg'orim. Ko'ryapsizmi? Biz shu sohaga o'qiymiz. Hamma masalan vrach o'qiydi, ishlaydi, u moyana oladi. Biz ham kasbimiz shu, biz ham shunga o'qiganmiz, ishlayapmiz, lekin doim pul bermaslikka harakat qilishgan. Ko'pgina tomoshabinlarimiz g'oyibona bo'lsa-da, sizni shu ovozingizda maftun bo'lganda. Maftun qila olgansiz. Sizni-chi? Sizni qaysi ovozlar o'z davrida deymizmi, hozir ham maftun qiladi? Endi bolaligimizdan o'sha eshitib kelganmiz. Juda ham yaxshi ko'raman To'lqin Tojiyev ovozlarini. Rima Ahmedova. Kayfing oshib qopti og'ayni. Keyin Narimon Latipov Ixtiyandirga ovoz bergan. Men juda ham yaxshi ko'raman. Omonazi Abdurazzoq. Endi ular ko'pchilik hozir. Afsona. Ularni bilasizmi? Bittasi sal mundoro, bittasi bunaqa emas. Ular hammasi tepada bo'lishgan-da. Hammasi o'z kasbining ustasi bo'lishgan. Xuddi o'sha filmlarni tomosha qilsangiz, o'zi gapirayotgandek qilib chunki aktyor bo'lganda ular his qilgan o'shani mana. Hozirgi ishlayotgan Sanjar akaning muxlisiman. Sa'dullayevni. Rahmatli Oybarchin opa bor edilar. Shu. Ko'pchilik sizga savol berganmi? Rahmatli Hoji Akbar Nurmatovni qizi yoki singlisi emasmisiz deb? Juda ham ko'p. Mendan ham so'rashadi ko'pincha. Juda ham ko'p so'rashadi, o'zimdan ham so'rashadi. Doim aytganman, biz familiyadoshmiz. Uni ham ovoz berganmisizlar? Albatta. Birinchi ishim o'shalar bilan boshlangan. Voy, Hoji Akbar aka, mana obo olib kelganlar. Qani sababchi bo'lganlar. Ha, teatrda men masalan bilasizmi? Odam o'zichi o'sha paytlari naq qilardim. Tasavvur qilardim-da, ovoz chiqarib o'qirdim. Mana masalan, har xil anaqalar qo'shardim. Mana tulkilarni o'qirdim. Qanaqa so'z, vot mana shunaqa narsalar qo'shardim-da. Kibor. Uni o'qib ko'rardim. Yosh qizaloqlarni ham. Yosh qizaloqlar. Hammasini o'qib ko'rardim, o'sha kibor xonimlar nima bunaqa, o'sha naqalarni qilib yurardim o'zim. Tovush chiqarib. Keyin o'sha dublyajchilarni eshitganimda familiyalar aytiladi-yu, dublyajda artistlardan deb. Ana o'shani bir kuni Hoji Akbar aka Nurmatov teatrda ko'rdim-da, ularga aytdim. Hoji Akbar aka bilasizmi, meni ham familiyam shunaqa chiqib turishini tasavvur qilaman, ishonasizmi deganman-da. Ha, dedilar faqat, tamam. Keyin bir kuni Mohira bitta ish chiqdi. Sani ko'ramiz o'shanda. Deb o'shanda olib ketganlar Dallas serialiga, katta serialga tushganman. Ana. Demak, ilk ishingizni o'zida katta serial. Katta serialga tushganman va ana u hozir ko'pchilik borib o'tiribdi. Hatto boshqa soha vakillari ham hozir dublyajga ishlayman deb borib o'tiribdi. Lekin menda unaqa o'tirish bo'lmagan. Borib darrov tushganman. Qoyil. Endi qo'rquv, hayajon. Bilingan, o'sha ovozlarim qaltirab chiqib bilingan. Afzal Rafiqov, Hoji Akbar Nurmatov, Noila Toshkenboyeva deb odamlar bilan ishlaganman-da. Endi lekin bitta serialda 5-ta, 4-ta yosh katta ayollar bo'lib qolishi mumkin. U paytda 2-ta yosh aktrisa chaqirishadi ko'pincha seriallarga, bu noto'g'ri.
Çünkü bizde hazır. İşlab turgan yosh katta aktrisalarimiz bor. Bor, bor, bor. Mana Mukambar opam qaytdi. Mukambar opa bor, Noila opa, Gulchehra Jamilova, Dilbar Ismoilova. Undan keyinchi teatrimizda ham juda ham hamma teatrda yosh katta aktrisalarimiz bor. To'g'ri. Aktyorlar o'shalarni yosh katta aktyorlarimiz bor, aktrisalarimiz bor, o'shalarni chaqirib ishlatish kerak. Ko'pincha hozir shunaqa bo'lyaptiki, hozir uchragan odam kim bo'lsa ham o'zi ovoz beryapti o'sha yosh kattagi ham. Qo'lidan kelsa kelmasa hamma shunga o'tib oldi. Odam g'ashiga tegadi. Bu noto'g'ri. To'g'ri. Men o'zim qarshi chiqqanman bir ikki marta ketma-ket ovoz berursam bo'larmi-ken? Yo ular ham qilsin yo chaqiringlar yana bitta. Yosh kattadan bor-ku aktrisalarimiz deb chaq etganman. Mohira opa, siz teatr sahnasida munosib rollarni ijro etishingiz mumkin edi. Har holda mana shu sohada o'qigansiz, bilmingiz ham, ilmingiz ham yetarli, kerakli mahoratga egasiz. Teatrda ishlab yurgan paytlaringizda munosib rollarni ijro etishga ulgurdim deb o'ylaysizmi? Ha. Misol uchun xayolimga ham kelmagan bitta rol o'ynadim. Buni ko'pchilik orzu qiladi. Unisiga ketishimdan sal burun ham o'ynardim. Mana ketishga yetganimga 5 yil bo'ldi. Ayrim tuhmat kashlarini deb ketganman. Tuhmat qilishgan, uyushtirib tuhmat qilishgan. Ana o'shanda Gulini o'ynaganman. Guli Alisher Navoiyda Guli obrazini yaratganman. Alisher Navoiyni kim o'ynagan? Bezot aka, Bezot Muhammad Karimov o'ynagan. Keyin o'tgan kunlarda Zaynabni o'ynaganman. Men doim Zaynabni dardini boshqacha qabul qilardim. Zaynabni ko'pchilik o'sha Gulchehra Jamilova, o'lmas Ali Xo'jayevlar o'ynagan kinoda Gulchehra Sa'dullayeva o'ynagan kinolarni ko'rganmiz. Juda ham chiroyli film, lekin u yerda Zaynab qisqaroq ko'rsatilgandi va doim xomrayib yurgan, ana ko'rsatilgan, lekin asarni o'qigansizlar, asarda bularning hammasini aybi teng. Shuni his qilib sahnada Zaynab obrazini yaratganman va juda ham bu o'zimni maqtash emas, to'g'ri tushuninglar. Ko'pchilikka ma'qul bo'lgan. Hatto o'zimni qidirib kelishgan. Shak shubhasiz biz. To'g'ri. Endi mana hozir teatr haqida gapirganingizda bir boshqacha hayajon, ko'zingizda boshqacha bir nur bilan gapirdingiz. Shundoq bilinib turib teatrni, sahnani sog'inganingiz. Tezroq qaytishni istayapsiz. O'sha dargohdan ko'nglingizni uzolmayapsiz va biz bundan chamasi bir oylar oldin ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan videoni ham ko'rdik o'sha sizga nisbatan bo'lgan endi ba'zi bir ishlar deymiz, xatoliklarmi, mojarolar, o'shani yechimi nima bo'ldi opa? Uni yechimi hech qanaqa yechimi yo'q. Chunki juda ham kuchli, ularga hech kimning kuchi yetmaydigan odamlar bilan olishyapman-da. Men 5 yil umrim ketdi u uchun. Endi men yana kim ulardan umidim yo'q, men uni yana qayta aytaman. Shu intervyudan keyin biror nima kimdir qo'ng'iroq qildimi sizga umuman vaziyat haqida? Yo'q, hech kim qo'ng'iroq qilmadi. Masalan, chunki bu intervyu birinchi seriya. Undan ham ko'p narsalar bor menda. Mobodo kimdir o'zini oqlab chiqsa, ana o'sha qolganini men olib chiqaman. Men nimaga jahlim chiqdi? U yerda bitta men emas ketgan. Masalan, ko'pchilik eshitganmiz, o'sha Shukur Burxonov haqida eshitganmiz, Obid Yunusov intervyu bergan, To'lqin Tojiyev gapirganlar, bu haqda yana ko'pchilik aktyorlarimiz Alisher Hamroyevlar, Shuhrat Nuraliyev rahmatli, unga ham arizangni yozdi ishkan. Bu voqea bitta men shunchaki men kurashuvchan bo'lib chiqdim. Endami ketishim mumkin edi. Ketganlar ko'p. Kurashuvchan bo'lib chiqqanimdir. Siz kelganingizdan keyin studiyamizga bir yorug'lik, fayz kirdi. Qolaversa, sizni ham bir nima deydi, yaxshi ma'noda nonushta qilmaganimga ancha yillar bo'ldi deganingizni inobatga olib, siz uchun maxsus qarang. Nonushta tayyorlatyapmiz. Qarang. Qarang, yaxshi mehmon osh ustiga deyishadi-yu. Ana. O'zi O'zbekistondan chiqqan bu KFC. Mehmon kelar eshikdan, rizqi kelar teshikdan. Oling, Mohir opa. Bir kelib qopsiz. Tatib ko'raman ozgina, chunki bitta yana bitta narsani aytib o'tishim mumkin. Men vegetarianman. A, yo'q-ku. Go'sht, shunaqa narsalar yemayman. Yaxshi, bu odatingiz ham yaxshi. Ancha kam chiqmagansiz. Siz ham shunday qiling, siz ham o'tovlanlar, mana bu sabzavotlardan yeng. Qani, olinglar bo'lmasa. Qani? Birinchi erkak kishi olishi kerak-ku. Sanxon bilmaydi buni. Yo'q, mehmonga olib bermoqchi edi. Ozgina tatib ko'rsam bo'ldi, chunki boya aytganimdek, go'sht yemayman. Qizilcha ham sizlarga kerak emas, to'g'ri? Yo'q, mana sizga. Mana mashini yeb qo'yavering o'zingiz, mana oling. Mana. Aha. Ana. To'rtta o'rta ham taklif qilsam bo'lar ekan. Buncha narsa, bu go'sht emas ekan baribir. Dahshat. Umidaxon.
Kolları dert kurmasın. O siz cem durarkensiz, lakin işlerde yapırarkenler de koruyarsınız. İşini dondurarkenler. Aferin. Siz şunu deyiboseyiz ha? Tuz nemege joy joy de bezeçilerine karayın. Düd bilen. Düdeyem zor. Zor bu da. Düdeyem zor. Kol koziz dert kormasın. Aşpasın. Aman bulin, sağ bulin. Tanışanımızdan kursanmız. Aşpasın. Kan basınız. Kan basınım kup kutarlı turat da. Ha. Onun için kamera o iş gerek. Bunu da bir iş gerek de. Meyörge düşüremiz. Kale, mahire payaktı mı? Düdeyem acayip. Tamam. Güzel. Düdeyem çıroylu. Şirin. Poliz dert kurmasın. Aferin, aferin. Aynı dönemde bizim aile davrası da, Allah kafiyette, nonuşta kılıp, tomoşa kılıp oturgen, tomoşa billerimizge, sizin muhlislerinizge, yokumlu işte hatırlayımız, Allah kafiyet barça barçamızın hiç kaçan terk etmesin, her kandı vaziyette. Topa doğru, topa doğru. Yaşar ki bugün zavuk uşak, hiçbirimizi terk etmesin. Bugün açığı Mahire Hanım Nurmat ve kildirim, Ümide Han gelip, şuna kışırın tamamı tayarlayıp, korsat uge bir özgeçe kafiyet, bir taravat apkırıştı. Yana bir bora teşekkür, teşrif ve mazmunli sohbat için katta rahmat. Aytmoqchi oldindagi kirib kelayotgan bayramlar muborak bo'lsin. 8 mart kuni ben o'zim sizga qo'ng'iroq qilib bir o'taman. Sergeli tomonda turardingiz. Qarangi. Bo'ldi, o'taman. Belki birga o'tarmiz. Bo'ldi, o'tamiz. O'tamiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Sizlar ham salomat bo'linglar.